Ayol kuchli bo'lib ketdi. Qaysi ayol o'zi xohlab kuchli bo'lib ketibdi? Qaysi ayol yoshligida orzu qilar ekan, men kuchli bo'laman katta bo'lganimda, erkakni sindiraman, yanchib tashiyman derkan. Qaysi ayol? Kuchli bo'lib ketayotgan bo'lsa, unda oxirgi variant shu bo'lib qolgan bo'lyapti. Kuchli bo'lib ketgan bo'lsa, unda boshqa yo'l qolmayapti. Nima qilsin, yashamasinmi? Taslim bo'lib o'lib ketsinmi? Har bitta insonni ichida bor yashab qolishga bo'lgan xohish. Bu narsani erkakdan olmayotgandan keyin afsuski, ishga chiqishga majbur bo'lyapti, pul topishga majbur bo'lyapti, uyga kech kelishga majbur bo'lyapti. Bolalariga qarab o'tirsinmi, men aldandim yoki ishonib qoldim, endi ochlikdan o'lib ketamiz deb nima qilsin? Nima taklif bor? Muammo faqat ayol kuchli bo'lib ketayotganda emas, erkaklar ham kuchsiz bo'lib ketayotganida. Mas'uliyat oladigan erkaklar kamayib ketayotganida, ayollarga o'xshaydigan erkaklar ko'payib ketayotganida, rollar almashib ketayotganida. Hamma narsani agar biz bitta tarafga ag'daradigan bo'lsak, bu yoqimli bo'lishi mumkin, lekin yechim bo'lmaydi bu yerda. Ayol kuchli yoki kuchsiz bo'lib ketayotganida emas muammo. Asl muammo aslida erkak qanchalik erkakligini saqlab qolyapti.